jonli efir qilmoqchi edik, lekin muvaffaqiyatli chiqmadi. Shuning uchun video shaklida yozib olib, keyin joylashga qaror qildik. O'sha jonli efir payti barcha yaxshi tilak bildirgan vatandoshlarimizga, millatdoshlarimizga ana shu tilaklarning ikki barobarini tilaymiz. Demak, mavzuga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bugungi kunlar haqida gaplashmoqchi edik. Futbol mavzusi emas. Çünkü hazır futbolla gaplaşadigan yani paytam emas. O'zi umuman shu kunlarimizdan qandaydir xulosalar chiqarishimiz kerak. Qandaydir nasihatlar olishimiz kerak, qandaydir pand o'g'itlar olishimiz kerakdek tuyulyapti. Chunki bu aniq hamma tan olib bo'ldi. Manaman degan odamlar ham tan olib bo'ldi. O'zi umuman qay bir zamonda virus tarqalgan bo'lsa, balo tarqalgan bo'lsa, o'lat tarqalgan bo'lsa, bu albatta Alloh taoloning izni bilan bo'lgan. Endi oldingi davrlardagi vabo bilan hozirgi vaboni o'rtasida ikkita jiddiy farq bor. Birinchisi, bu bugungi kunda bo'layotgan hodisalarni hamma bilyapti. Hamma, masalan, uchun Amerikada nechta odam virusga chalinganini O'zbekistonda turib biz bilyapmiz. O'zbekistonda koronavirusga chalingan odamlarning sonini, masalan, uchun dunyoning uch chetidagi odam bilyapti. Sababi bu internet, telekommunikatsiya taraqqiyot rivojlanib ketganligidan insoniyat xabar topyapti boshqa inson boshqa insonlardan. Ya'ni birdamlikka erishish bir osonroq davrlarda turibmiz. Oldingi davrlarda tabiiyki buning imkoniyati bo'lmagan. Qaydadir vabo tarqalsa, boshqa o'lkalar bilishmagan, faqatgina sayohatchilar uzoq yillardan keyin o'sha yerda nimadir bo'lganligini aytib ketishgan xolos. Yoki bir manbalarda aytilgan. Mana shu asosdagina tarixning uzuq yuluq joylaridan gina bilamiz, lekin o'sha paytda muntazam bu vabo qanchalik ta'sir qilganini, nechta odamni olib ketganligini o'sha paytda boshqa diyordagi insonlar bilishmagan. Bu birinchi sabab, ya'ni taraqqiyot hamda xabardorlik. Ikkinchisi turizm. Turizm bugungi kunda rivojlanib ketgan turgan gap. Va tabiiyki, virusning tarqalishiga ko'proq turizm sabab bo'ldi. Bir paytning o'zida, bir kunning o'zida dunyoning uch chetiga borsangiz bo'ladi hozir bemalol uchoqlarda va ana shu virus tez tarqalib ketishi asosan o'sha aeroportlardan boshlandi. Boshqa mamlakatlarga turistlar olib borishda yoki turist bo'lganlar o'zining yurtiga olib keldi, nacha tez tarqalib ketdi. Oldin esa buning imkoniyati bo'lmagan, bir karvon yo'lga tushib, o'sha yerda vabo tarqagan bo'lsa, manzilga yetguncha yo hammasi qirilib ketgan yoki qayerdadir to'xtagan. Yoki manziliga yetib olmagan. Manziliga yetib olgan bo'lsa ham bu kasallikdan tuzalgan bo'lgan. Vaqt barchasiga nuqta qo'ygan. Hozir esa unaqa emas. Hozir ko'ryapmiz-ku, asosan o'sha aeroportlarni yopilgani, uchoqlarni to'xtatilganini sababi keyin karantinlar qilinishi boshlandi. Hammani uyiga kirgizish boshlandi, lekin undan oldin samolyotlar parvozi to'xtatildi. Mana shu ikki masala bugungi kundagi mana shu vaboni, virusni oldingi davrlardagi virusdan farqlab turibdi. Va hozir mana shu turizm insoniyatni bir-biriga juda ham bog'lab turgan, hammani hammaga tez yaqinlashtirayotgan, odam bolalarini bir-biriga tanishtirayotgan soha ko'proq virusga sabab bo'layotgan bo'lsa ham, ammo bu ikkinchi tomoni borki, umum insoniy dardga aylandi. Menimcha, o'sha Nuh alayhissalomning davrida suv toshgani yoki Lut alayhissalomning davrida bo'lgan hodisalar, payg'ambarlar davrida bo'lgan hodisalar yoki dinozavrlarni yo'q bo'lib ketishi umum insoniy voqealar yerning juda katta qismida sodir bo'lgan hodisalar, tabiiy hodisalardan tashqari mana shu kasallik masalasida butun insoniyat bir dardni boshdan kechirmagan. Hozir birinchi marotaba, menimcha birinchi marotaba odam bolalari bir dard ustida muammo chekishyapti. Qiziq holatga tushib qoldi. Italiyalik ham, ispaniyalik ham, kanadalik ham, turkiyalik ham, afg'onistonlik ham, o'zbekistonlik ham, rossiyalik ham barcha-barchaning dardi bitta bo'lib qoldi. Bu nimadan dalolat? Bu
taraqqi etib ketilgandan keyin o'z o'zidan insonlar birinchidan sanaladi. Ikkinchidan o'zi fizikada mashhur qoida bor. Tezlik kuchaysa, tezlik kattarsa, vaqt kamayadi. Zamon ham shu qoidaga bo'ysunadi. Qancha tezlashib ketgan taraqqiyotni ko'ryapmiz va oldinlari ot aravalarda ulgurilgan ishlarga ulug'larda ulgura olmayapmiz. O'zimiz ham tan olamiz, ko'pincha aytamiz, vaqt tez o'tib ketyapti. Kechagina deymiz. Lekin oldinlari rostdan ham vaqtning o'tishi qiyinroq bo'lgan. Shu bilan birgalikda minus tomoni tezlik bo'lmagan deyarli. Faqatgina mana shu ot aravalarda yurish mumkin bo'lgan. Ko'rasizmi, bir yaxshilikning bir yomon tomoni bo'ladi baribir va bir yaxshilikni inson qabul qilib olayotganda, bir yutuqni qabul qilib olayotganda undan keladigan zararni ham, undan keladigan minuslarni ham qabul qilib olishga majbur bo'ladi. Taraqqiyot bizga mana shu tomondan hozir taraqqiyotni mahsulida, misol uchun turizm hamda ijtimoiy tarmoq. Ijtimoiy tarmoqning rivojlanishi, internetning rivojlanishi, xabardorlik kuchayib ketganligi vahimani kuchaytiradi. Hamma joyda hamma narsani ko'ryapmiz. Juda ko'p narsalarni bilib yuborayotganligimiz uchun ham ochig'i mana shuning o'zidangina hattoki azor chekib qolyapmiz. Mana shuni o'zi bizga e'tibor deyapti. Hech narsa 2 kere 2 to'r va 4 ni 2 bo'lsak 2 bo'lganidek insoniyatga nimaiki berilsa va boshqa narsasi olinayotganligini ko'ryapmiz. Va bu yerda oltin o'rtalik nima bo'ladi? Oltin o'rtalik menimcha baribir bor. Chunki har qanday muammoda, har qanday davrda, har qanday taraqqiyotni cho'qqisiga chiqib ketilganda ham insoniyatni saqlab qoladigan bir yo'l qoladi. Ya'ni aytiladi-yu, hamma eshiklar yopildi, lekin tavba eshigi ochiq qolindi. Ochiq turibdi, deyilyapti-yu. Xuddi shuningdek insoniyatning-da, misol uchun barcha berk ko'chalarga kirib qolgan holatida ham bitta aniq eshik qoladi. Bu eshik hamma endi tan olib turibdi, hamma ko'rib turibdi. Bu Alloh taologa qaytish, islomga qaytish, islomni idrok qilish, tushunish, his qilish. Ya'ni uni faqatgina nomigagina tarixini o'qish emas, balki u bilan yashash, uning nimaligini idrok qilish. Hozirgi kunda mana ko'ryapmiz, misol uchun islom musulmon odamga hozirgi davrlarda ham osonligini ko'ryapmiz. Payg'ambar alayhisalom o'z xitoblarida aytadilar. O'sha hadislarda keladi, bilasiz. Qiyinchilikda ham, quvonchli damlarda ham musulmonga yaxshi deyilgan. Chunki musulmon odam misol uchun to'kin bo'lib turgan paytida shukr qiladi. Kamchilik bo'lib turgan paytda, muammolar girdobiga kirib qolsa, sabr qiladi. Va ikkalasida ham ajrli. Ikkalasida ham ajr oladi. Hozir ham shunday vaziyat va ko'ryapmizki, mana ko'p olimlarimiz ham aytishyapti. Vabo tarqalgan paytda kirmanglar va kirgan odamlar chiqmanglar deyilgan, lekin o'sha yerda qolib ketganlarni, o'sha yerda vafot etganlarning hukmi qanday bo'ladi desa, ko'pchilik payg'ambar alayhisalomning hadislariga tayanib yaxshi maqomlarni berishyapti. Ko'ryapsizmi, musulmon odam har doim yutuqda, faqatgina ana shu diniga samimiyatda bo'lsa, diniga ixlosda bo'lsa. Shuning uchun bugungi kunda juda ko'pchilik endi Alloh taoloni eslab qolgan, og'ir payt tushganida Qur'oni Karimda ham bor, kema manzilga yetib olgunicha hamma xudoni eslab qoladi deyilgan. Endi to'g'ri, bunday paytda eslaymiz va bu bandachilik, buni inkor qilib bo'lmaydi. Lekin menga qiziq tomoni, koronavirus tarqagandan keyingi hayot qanday bo'ladi degan tasavvur, savol. Endi insoniyat aqlini yig'ib oladimi? Insoniyatga juda ko'p kamchiliklari ko'rsatib berildi. Insoniyat tezlashib ketganda, insoniyat haddidan oshib ketganda, rostam endi bu yerda misol uchun virusdan foydalanib gapirmayapman, lekin bor narsalarni aytyapmizki, virus bahona hamma uyga qamalganligi uchun endi asta-sekin fikr qilyapti, asta-sekin tafakkur qilyaptiki, juda ko'p ne'matlarni ustidan toptab o'tib ketganligini anglab yetyapti. Umum insoniyatni aytyapman, qadriyatlar toptalgani, ulug' maqsadlar yo'lida birlashilmagani asta-sekin o'z ifodasini topyapti. Men bir narsadan xursandman. Diyorimiz baribir haqiqiy musulmonobod ekanligini,
diniga samimiyatda ekanligini ko'ryapman. Mana shu kam ta'minlangan oilalarga yordamlar ko'rsatilayotganda barcha davlat rahbarlaridan tortib organ xodimlari va xalqning samimiy fidoi yigitlari, fidoi bolalari birlashib ketganligidan xulosa qilyapmanki, bu xalq haqiqatan ham mana shu diniga, millatiga har doim samimiyatda yashagan. To'g'ri, guruch kurmaksiz bo'lmaydi, har xil odamlar bo'lganda, o'sha 2-chi jahon urush paytida ham 15 ta respublika ichida eng samimiyatda bo'lgani, bolalarga mehribonchilikda, boshqalarga non tuta olishlikda yurtimizdan ustuni bo'lmagan. Men shundan xursand bo'lyapman. Mana shunday paytlar ham ba'zan kerakmi deymanda, xalqimizning haqiqiy qahramonlarini tanib olishimiz mumkin bo'ladi. Xalqimizning haqiqiy samimiy insonlarini tanib olishimiz bo'ladi. Ana shu fursatdan foydalanib men shu nuqtagacha olib kelmoqchi edim. Shu narsa xursand qilyapti. Xudo xolasa bu narsaning davosi maylan vaksinasini ilm ahli qidiradi. Topsin ham va Alloh taoloning inoyati bilan topadi, topsa ham. Alloh taolodan so'rashimiz kerak baribir. Hozir hamma butun dunyo Alloh taolodan so'rayapti. Umum insoniy dardga kelib bo'lindi. Men aytmoqchi bo'lganligim, bu darddan forig qilgandan so'ng biz qadriga yetishimiz kerak mana shu samimiyatli yigitlarni. Haqiqiy fidoilik ko'rsatgan insonlarni endan anglab olishimiz kerak bo'ladi. Ana shu insonlarga men uyda o'tiribman. Ba'zan futbol ko'rsatuvlariga borib qo'yyapmiz, lekin asosan vaqtimiz karantinda amal qilish bilan o'tyapti. Shuning uchun faqatgina minnatdorchilik bildirishimiz mumkin. Va juda ko'p uyda o'tirgan insonlar kabi ularga o'z tashakkurimni bildirmoqchiman. Samimiy bu gaplarim. Chunki ular mana shunday og'ir paytda xalqqa yordam berishyaptimi? Demak, ularni o'zi qalblari toza bo'lgan. Toza qalbli insonlargina mana shunday pallada yordam bera olishadi. Shunday paytda ular ko'rinmas dushmanga qarshi jangga chiqishdimi? Ularni Alloh taolo g'ozi qilishini so'rab qolamiz. Yurtdoshlarimizga sabr va har doimga siyqasi chiqqan gap bo'lsa ham takrorlayman. Maksimum uyda qolishga harakat qiling. Uyda qolibgina bu vaboni ustidan yengishimiz mumkin. Fidokorlik ko'rsatadigan alohida ajralib chiqqan yigitlar bor, xizmat qilayotgan. Umuman o'zi davlat rahbarlaridan tortib organ xodimlari barchalari bir jamoaga aylangandan juda ham xursand bo'layapman. Chunki shu paytgacha mana shu birdamlik ko'zga tashlanmasdi. To'g'risi hamda boshqa mamlakatlarda bordir, lekin bizda bu narsa ko'zga tashlanmagandek edi. Lekin dard, musibat hammani birlashtirdi. Mana shu birdamligimiz yo'qolmasin. Salomat bo'linglar, kasal bo'lmanglar. Yaxshilik bilan chiqib olaylik va virusga duchor bo'lganlarni, virusga chalinganlarni soni nihoyat to'xtasin. Alloh taolodan so'rab qolamiz. Rozi bo'lasizlar. Samimiyatda yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr.